Shunga o'xshash lahzani men tushda ko'rgandim. Kel sen bilan bir narsaga, ma'budlar haqqi qasam ichib kelishaylik. Kim g'olib bo'lsa, mag'lubining jasadini xor etmagaydir. Sher va inson o'rtasida qasam bo'lmagay. Kimga qarshi chiqqaningni endi ko'rasan. Men sen bilan olishdim deb o'ylabman kecha. Afsus, sen emas, boshqa ekan. O'lgan yigitga ko'rsatildi lek munosib hurmat ehtirom. Qilichingdan quladi u, shu bois bugun ko'zing, tiling, quloqingdan ayrilasan sen. Bu dunyoga ko'r, kar, soquv bo'lib borasan. Bu GEKTOR deb ko'rsatishar jahannam ahli. Men Ahilni o'ldirdim deb yurgan ahmoq bu. Tur, Troya shaxzodasi. Istamayman hech bir tosh mendan shon-shuhratni tortib olishini.